أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كهند بسن يرتكن ربمزك شكران لرمز بسن Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu salavat ve selamlarımız olsun. Muhterem azizler. Mana elhamdülillah ve minneki mana bugün qorilarimiz inşallah mana 8-ci Ramazonni kechalarida xatmonalarni Yunus suralardan, Yusuf suralardan o'qib mana Hud suralar, Yusuf suralardan o'qib boshlab berdilar. Muhterem azizler. İnsondagi o'zi insonni nomlanishini o'zi xatokor degan ma'noni bildiradi. Unutuvchi degan ma'noni bildiradi. Bu bir. Ikkinchisi. Inson xatokorligidan tashqari Alloh taborak va taologa bo'lgan ibodatida, o'zini yurish-turishida, fe'l-atvorida xato qilishi muqarrar ekanligini e'tirof qilishi lozim va lobuddur. Ya'ni men xatosizman, men gunohsizman, men aniqman, tiniqman. Bu gaplar kufr gaplar. Bu gaplar kufr gaplar. Hazreti Peygamberimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahmat etadilar. Kullu ibn adam xatto va xayrul xattoin at-tawwabun. Bu mashhur gap bu. Odam bolasini hammasi xatokor. Nega istisno qilmadilar ichidan? Falonchi tugunchi, falonchi tugunchi xatosiz deb. Kullu ibn adam xatto va xayrul xattoin at-tawwabun. Odam bolasini hammasi xatokor, hammasi xatokor. Lekin bularning ichida yaxshilari bor. Yaxshilari xatolarini tavba qilganlari, anglaganlari, tushunganlari deb marhamat qildilar. Bu ikkinchisi bu. Hazreti Ali karramallahu vejheden rivayet etiladi. Namazda bir Arabi peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip dedi. Ey Allah'ın Resulü, şu namaz okuşunu başlasam vas başlanadı degen mazmunla etti. İçimden yanışamam, beni çalgıtadı. Hazreti Ali karramallahu vejhe Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz ağızga söz açmış açışlardan ilgari fikrini bir joyga qo'ygin da deb qaldılar. Deseler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer dediler kim iki rakat namazını behato fikrini bir joyga qo'yib o'qib bersa mana shu chakmonimni beraman dediler. Hazreti Ali karramallahu vejhe men oku beraman ya Resulallah deyip onlardan turdular. Birinci rekat kartavur yakşı öttü. Hammasını joy joyda qilib öttüler. İkinci rekat rukudan aldın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu çekmallarını örneğe anı Şami çekmallarını verseler yakşı bölerdi deyip kaldılar. Birodarlar, Hazreti Ali karramallahu vejhe bütün ümmet için ilim eşigi hisoblanadi. Bu adam şeyde yanlış meseleler bo'lardi. Yok. Allah'ını peygamberini aldı da bütün sahabelerini aldı da bütün insaniyetke namuna buldu. Hazreti Ali'de hem şunaqa holat bo'lganligi bor ekan. Endi üçüncü asosiy nuqtasini eshiting. İmam Ahmed bin Hanbal'dan نحن نصلي مع جماعة لم يحصنون طهورهم إلا يلبس القرآن علينا رواه أحمد ياكي باشقا شوصلوب لنام كيلجان بولش ممكن ما ناصي شخة حضرت پیغمبرمز رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحمة اتدلر بس بر قوم بلن نماز اقر ادك والقوم تهارتلرن مكمل قلمسك اللر شرحة ده اتكن ki
ular ham o'sha qavm ham tahorat qilishar ekan-ku, qilish yetganda bo'g'inlarini ichini yaxshi yuvishmas ekan ular. Karohati bor, bo'g'inni ichini yaxshi yuvmasa karohati bor. Biz bir qavm bilan namoz o'qir edik, ul qavm tahoratlarini mukammal qilmas ekanlar. Biz Qur'onda chalkashar edik. Birodarlar, oldida turgan imomni Qur'onda chalkashishiga asosiy sabablardan biri orqasida turgan odamlarning tahoratini mukammal emasligi ekan. Ketini eshting. Abdulloh ibn Abbos payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga savol berdilar. A'abta anka Jibril ya Rasululloh? Ya Allohni payg'ambari, bugar Jabroil alayhissalomni vahiy olib kelishlari kechikib qoldimi? Hazrat payg'ambarimizdan javoblar bo'ldi. Qandoq kechikmasinlar, qisqaroq aytamiz vaqt e'tiboriga ko'ra. Qandoq kechikmasinlar sizlar, mo'ylablaringizni qisqartirmasangiz. Bir. Badaningizdagi harom tuklarni ketkizmasangiz. Ikki. Tırnaqlaringizni olmasangiz. Uch. Anamila azafirakum. Bo'g'inlaringizni ichini yaxshilab ishqab yuvmasangiz, qandoq kechikmasinlar. Ya'ni birodarlar, mo'ylablarni, soqollarni holatini to'g'rilaylik ekan. Ayniqsa mo'ylab og'zimizga kirib ketmasin ekan. Undan tashqari harom tukni badanimizdan ketqizaylik ekan. Bug'doy bo'yi, arpa bo'yi degan. Undan tashqari tahorat qilayotganda birodarlar, bo'g'inlarimizni ichini yaxshilab yuvaylik ekan. Undan tashqari tirnoqlarimizni olib yuraylik ekan. Bu gaplar nega gapiryapmiz? Bu narsalar bor ekan. Qur'onda qorilarimizni chalkashishi davom etaveradi. Xohlasangiz ikki oyat o'qib ko'ring, hammani oldiga chiqib. Shunaqa voqealar bo'lgan. Cho'yan qoraka degan zotlar bo'lgan Toshkentda. Cho'yan qoraka deyishar ekan. O'sha zotlar bir kuni bir voqea bo'pti. Kimdir xatimda ozgina chalkashlik bo'pti. O'sha zotlardan bittasi yaxshilab tayyorlansang nima qilar edi? Yaxshilab o'qib olsang bo'lmasmidi deb dakki beribdi ko'pchiligining ichida. O'zlarini o'tkazishibdi namozga. Surayi Alhamduni o'qib berolmagan ekanlar, Surayi Fotihani o'qib berolmagan ekanlar. Ey birodarlar, Qur'onda har bir so'zini, har bir kalimasini farishtalar olib kelib turar ekan, harfma harf, harfma harf. Ana aravada narsa tashiymiz u? Zambilda narsa tashiymiz u? Allohimni farishtalari qorini og'ziga xuddi biz zambilda narsa tashigandek olib kelib turishar ekan. Bizda nima gap? Biz ayniqsa imomning orqasida turadigan zotlar tahoratlarimizni mustahkam qilaylik ekan, takrorimizni mustahkam qilaylik ekan va eng asosiysi birovni xatosi, birovni yanishini tag'in muhokamasiga o'tib qolmaylik ekan. Hakimlarni eshiting. Hakim aytadi: Kim bir gunohkorni ko'rsa, bir. Xatokorni ko'rsa, ikki. Chalkashganni, yanishganni ko'rsa, agar o'ziga va ahliga istig'for etmasa, Alloh nomiga qasamki, o'zi ham shu holatga tushmasdan o'lmaydi degan ekan ulug' valiylar aytibdi. Ey birodarlar, bir gunohkorni ko'rsak, habbatbah, alkash, chalkash, andoq-mandoq deb so'kmang, istig'for ayting, mumkin emas. Bir xatoni ko'rsangiz, istig'for ayting, mumkin emas. Bir odamni yanishganini ko'rsangiz, istig'for ayting, muhokamasi mumkin emas. Aks holda o'zimizda o'tishi, farzandlarimizdan o'tishi muqarrar bo'lib qolar ekan. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Allohim, bizni xatokor qilib yaratibsan. Gunohga moyil qilib yaratibsan. Uni ustiga nafs beribsan. Uni ustiga mal'un shayton bor.
Allah'ım günahlarımızı keçirgin, hatalarımızı keçirgin, aybu nuqsonlarimizni mag'firat qilgin. İlaha Allah'ım qorilarimizga kuch bergin, quvvat bergin, madad bergin, sabot bergin. İlaha Allah'ım qolganlarimizga ham sabr jamil bergin. Allah'ım kaloming'a oshiqta qilib qo'ygin, qalbimizni kaloming bilan, bayting bilan bog'lab qo'ygin. Allahumma Rabbi yassir ve la tuassir ve temmin bil hayri ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammed.